2007-yilda ishlab chiqarilgan gaz Volga ko'rib olaversa, narxini 3200 deyapti. Kraskalar 30% cha bor ekan. Mashina holatlari yaxshi, ko'rib olaversizlar, diskalari bor. Balonda yangi qo'yilgan ekan. Salonlardan ko'rsatdi. Shumka bo'lganmi? Shumka bo'lmagan. Navrotlarni ko'rsatdi. Navrotlar qolingan, ko'rib olaversizlar. Стеклоподъемник lar bor. Orqa salon holatlari. Mashina zo'r holatda. Shuncha og'irroq ochib beraman. Ancha og'irroq deyapti. Yuztalik metan. Yuztalik metan. O'zini mashinaki holat Ha. o'zida ketadi. O'zida ketar ekan. Ko'raverasizlar. Telefon raqamlarini aytib yuborasizlar? 95lik, 95lik 265, 265 62 62. 62 62. Shu raqamlarga bemalol chiqa olasiz. Yem beriladimi? Yem beriladi. Yem beriladi. O'zlari nomida, o'zlari nomida ekan. Ko'raverasizlar. Mana holatlar yaxshi holatda. Olasiz, minasiz, maza qilib uyga ishlatsa ham bo'laveradi. Nomerni egalari aytib ketdi. Hatto holatlar. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar.